Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchilari, Yevrofalat ishqibozlari. Mana, asfaltli plitkalarimiz navbatdagi заказ imizni установка jarayonidamiz. Цоколь larimiz bir sekin мокрый sidan bo'lyapti. Devorimizga 3D fasonida qilib beryapmiz, chiroyli qilib. Ustalarimiz установка qilishyapti. Bemalol kimgadir qiziq bo'lsa, pastdagi nomerga aloqaga chiqib, заказ berishlari mumkin. Barcha turdagi fasad plitkalarimiz va hamda ranglari заказ bo'yicha. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qanaqa rangdagi kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilib, заказ berishlari mumkin. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Bundan tashqari o'rgatib qo'yamiz, обучения larimiz bor. Manzilimiz Farg'ona.